Diyor Studio taqdim etadi. Assalomu alaykum aziz obunachilar. Ko'rib turganlaringizdek 14:36 arzon taksi o'z ish faoliyatini boshladi. Bular hozircha ishlab turgan yeri Qilchinoq mahallasida, Paxtachi, Oktyabr deymiz, Chapayev shu territoriyada ishlab turibdi. Boshqa taksilarga qaraganda chaqiruv arzon. Tifidaslar 2000 so'm chaqiruv, oranda kilometrga qarab 3000 so'mdan pul bo'ladi. Oldin 15 000 so'mga bor bo'lgan bo'lsanglar, hozir 7000, 7500, 8000 o'shanday atrofida pul bo'ladi. Sizlar uchun arzon taksi ham lyuks har turli mashinalar bor. Hozir bir 20 mashina turibdi, qolgan 20 mashinani vizit bilan yuribdilar. Shu ovulning ichida, Qilchinoqning ichida yuribdilar vizit bilan. Telefon etasiz 14:36 qisqa nomerlarga telefon etasiz. Undan keyin sizlar operator qizlarimiz sразу taksi bilan bog'lab, taksilar sizlarga o'z vaqtida tezkor va sifatli xizmatni ko'rsatadilar. Keyin bu sizlar уже tushunarli bo'lgan bo'lsa, kimda kim yana shunday taksichilik etib, xo'jaligimni, oilamni boqaman degan bo'lsa, endi shu 14:36 qisqa nomerlarga telefon etasizlar. Operator qizimizdan maslahat olib so'rab, shu 14:36 ni administratorlar bilan bog'lansanglar, sizlar ham shunday mashinalaringizni ulab beradi. Ulanish besplatно ulanadi. Besplatно ulab beradi. Ulangandan oyna boshqasini oyna keyin pulni kelishaverasizlar, ulanishi besplatно. Xudo xolasa telefon urasizlar shu nomerlarga. Paxtachi, ya'ni Fayzobod deymiz, Arjnekis, 54-maktab, bu yoqda 53-maktab, 23, 4-maktab. Shu territoriya polni telefon etsanglar, boshqa taksilarga qaraganda ham arzon, ham tezkor xizmat ko'rsatilasizlar. Aytib o'tganimizdek, kim shunday taksichilik etaman desa, shu nomerlarga telefon urib, ulatsanglar bo'ladi. Sizlar ham so'ng shu taksilik ishlaringizni boshlasanglar bo'ladi. Aziz obunachilar, 14:36 ni yana bir qulaylik taraflaridan birsi, yana agar uyingizda bir yukingiz bo'lsa, mebelmi, boshqa bir yuklaringiz bo'lsa, shuni ham yuk tashish xizmatlari ham bor. 14:36 ga telefon etasiz. Menda shuni yukim bor edi, yuk bilan persep bilan mashina kelsin deb aytsanglar, shunday 2 tonnagacha yukni ko'tarishga ega bo'lgan mashinalarimiz persep bilan borib, sizlarning yuklaringizni o'zini manziline yetkazib beradilar. 14:36 ga telefon eting, hamma yuklaringizni o'z vaqtida, zakazlaringizni o'z vaqtida ishlab beradilar. Alo, assalomu alaykum, hurmatli mijoz, 14:36 eshitadi. Va alaykum assalom. Taksi kerak edi. Nera? Qilchinoq 4 yo'lga. Hozir yubораman, sog' bo'ling. Rahmat. Uxlamaysiz hatto sutkalab, uydan uzoqdasiz haftalab. Alloh bo'lgay doim siz taraf, omon bo'ling rolda haydovchi. Kimdir hamroh ishlari bitgan, kimdir yo'ldan toqati bitgan, kimni suhbat bilan ovutgan, barchasiga darddosh haydovchi. Qo'llari rolda, ko'zlari yo'lda, rolda borar yo'lda haydovchi. Qo'llari rolda, ko'zlari yo'lda, omon bo'ling rolda haydovchi. Qo'llari rolda, ko'zlari yo'lda, yo'lda borar rolda haydovchi. Qo'llari rolda, ko'zlari yo'lda, shu qo'shig'im sizga haydovchi. Ba'zi kunlar issiq, goh sovuq, hech kim yo'lda bo'lmagay nobud. Yor bo'lgayu hasrati Davud, Alloh qo'llab turgay haydovchi. Ba'zi kunlar issiq, goh sovuq, hech kim yo'lda bo'lmagay nobud. Yor bo'lgayu hasrati Davud. Qo'llab turgay haydovchi. Qo'llari rulda, ko'zlari yo'lda, rulda borar yo'lda haydovchi. Qo'llari rulda, ko'zlari yo'lda, omon bo'ling rulda haydovchi.